Assalomu alaykum azizlar. Siz chegaradan tashqarida kanalni tomosha qilyapsiz. Sizlar bilan esa Kamina Farruxxon Eshboyev. Bu galgi videomni albatta oxirigacha ko'rishingizni, qolaversa videolarimizga like hamda o'z fikrlaringizni kommentariya bo'limida qoldirishingizni istagan bo'lardim. Chunki hozirda bizni ijtimoiy tarmoqlarimizda biz qatori tengdoshlarimiz, qolaversa bizdan kichik bo'lgan insonlarimiz juda ham o'sha trend masalasiga ahamiyat berishyapti. Chunki o'sha trendga chiqaman deb har xil ijtimoiy tarbiyamizga molik bo'lgan, ijtimoiy tarbiyamizni buzadigan hollar juda ham ko'p bo'lyapti. O'sha bitta trend masalasini har xil ish qilyapti. Ya'ni o'ziga to'g'ri kelmagan yoki bizni mentalitetimizga to'g'ri kelmagan, o'zbekligimizga to'g'ri kelmagan holda videolar chiqarishyapti. Men TikTok'ni uncha yaxshi tushunmaganligim sababli TikTok'da ko'p o'tiraman. Ko'p emas-ku, o'sha qiziqarli videolarni tomosha qilaman, lekin o'sha TikTok ijtimoiy tarmog'ida bizni o'zbekligimizni qolaversa, musulmon dinimizni tahqirlaydigan bir profil chiqdi. Buni sizga hozir ko'rsataman. Bizni videoyimizni oxirigacha ko'rishlaringizni xohlagan bo'lardim. Qolaversa, O'zbekistondagi barcha blogerlar, vaynerlar o'sha ijtimoiy tarmoqlarda like idami yoki o'sha TikTokdami, YouTube, Instagram tarmoqlarida yaxshigina kontenti bor, o'z imkoniyatiga ega bo'lgan insonlar bu videolarga o'z munosabatlarini bildirishni xohlagan bo'lardim. O'sha o'zbek blogerlarga barcha-barchasiga o'z fikrlarini bildirishni xohlagan bo'lardim. Yana buni oldini olishini xohlagan bo'lardim. Chunki sizga hozirda TikTokda ko'rsatishim kerak bo'lmagan bir narsa, lekin buni video qilishimga majburman. Chunki bu bizni o'sha o'zbekligimiz, musulmon dinimizga bir taqir olib kelayotgan bir profil bor ekan. Men ham bir mavzuda o'sha post qilgandim, lekin shunaqa bir yozuv ko'rib qoldimki, ya'ni o'zim shokli sostenaga tushdim. To'g'risi, sizlarga bu TikTokni yaxshi tushunadigan insonlarga, o'sha o'zbek blogerlarga, TikTokerlarga bir iltimos qilgan bo'lardim. Albatta, o'zingizdan post qolaversa, menga Telegram yoki Instagram profillarimdan direkt yozsangiz, men albatta bu profil nomini beraman. Hozir ham ko'rsataman video davomida. Bu TikTokdagi bu profilni o'chirish imkoniyati bo'lsa agar, men TikTok yaxshi tushunmaganligim uchun bu video murojaat qilyapman. Agar tushunganimda video murojaat qilmasdan, video qilmasdan o'zim o'chirgan bo'lar edim. Shu akkauntni o'chirish yoki bloklash umuman TikTok anaqasidan yo'q qilishni istagan bo'lardim. Sizga hozir o'sha TikTokdagi profilni ko'rsataman azizlar. Mana albatta ko'rinyapti degan umiddaman sizga ham. TikTokdagi hozirgi o'sha biroz kelsangiz ham bo'ladi. Ko'rinyaptimi hammaga? O'sha mana tur azizlar, shu video rasmini ham ko'rsataman. Ya'ni bu bunga bir munosabat bildiring. Bunga bir insoniylik tarafidan o'zbek millati o'laroq qolaversa musulmon dinimizni shunchalik bir tahqirlashga olib keladigan bir profilligini bir qarasangiz, albatta buni men qiziqdimki, followerlari kim ekan, bunga kim follower tashlabdi deb qiziqdim. Ya'ni haqiqatdan da o'zbek bormikan degan bir fikrdaman. Hozir ochadimi? Ko'ryapsizki, kim? Rashid beklar bor ekan, masalan, o'zbek ismlar bilan. Sado Yurak. Ko'ryapsizki, masalan, Turkiya bayroqlarini profillari bor. Mana Buxoriyski anaqalar bilan Sherzat bor ekan. Bu o'zbeklar shunga follower bo'lgan, podpisatsiya qilingan bular. Men tushunmayapmanki, bular shunchaki buni qanaqa kuzatyapti ekan yoki bunga nimasiga podpisatsiya qilyapti ekan. Masalan, shularni ko'ramiz. Podpisatsiyasi ko'p emas, lekin hatto video chiqarib turibdi bular. Bularni podpisatsiya nimasiga da'vat qilyapti ekan? Shu domlalarimiz rasmlarini ko'rsatib 2000 dan ortiq podpischilari bor insonlar, domlalarimiz so'zlarini
o'sha videolarni yuklagan insonlar mana ko'rib turibsiz, yolg'on emas. Bu shu narsani chiqarib qo'yibdi. Bu rasmi haqiqatdan bir iymondan ketish, bu narsani ko'rgan inson bilmadim qanaqa vaziyatga tushadi. Sizga shuni iltimos qilgan bo'lardim, TikTokni yaxshi tushunadigan insonlar shu profilni yo'q qilishingizni qolaversa, bizni hozirgi ijtimoiy tarmoqlarimizda o'sha bachkanalikka e'tibor beradigan yoki trendga chiqish uchun bachkana bir rasmi videolar olayotganligini bu yoshlarimizni biroz qaytarishimiz kerakligi, o'sha vaynerlarimiz, blogerlarimiz bu narsaga bir munosabat bildirishini xohlagan bo'lardim. Bizda ham o'zbek blogerlarimiz YouTube'da yaxshigina rivojlangan. Shular hozirda hamma narsani challenge qilyapmiz. Bir videoga munosabat bildirish uchun, bir qo'shiqqa munosabat bildirish uchun o'z munosabatlarimizga bir video qilyapmiz. Shu Yevropa mamlakatlarida bir qo'shiqqa challenge qilyaptimi? Biz ham qilyapmiz-da, chunki trendga chiqishimiz uchun. Biz o'zbek bo'larak shu manshit nima bachkanalikka qarshi o'sha ijtimoiy tarmoqlarda TikToklarda rekka chiqishi, Instagramlarda rekomendatsiyaga chiqib, lentalarda aylanish uchun har xil bo'lmaydigan bir qiliqlarni qilishi, o'zbek millatimizga, mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan bir ishlarni qilishi, bu bizni o'zbek mentalitetimiz, bizni o'zbekligimizni yo'qolib borishdan dalolat. Albatta shu narsani bir challenge qilaylik. Bachkanalikni yiroqlashtirish uchun bir challenge o'ylab topaylik. Men shu profilni yo'q qilishlaringizni iltimos qilaman. Hozirda o'sha TikTokda yaxshi tushunadigan blogerlar yoki shu sohani biladigan insonlar bilan bog'lanyapman. Bir ikkitasi yo'q deb turibdi. Men hozircha keyinchalik shu narsani yaxshi tushunadigan bironta bir inson bilan bog'lanib shu profilni albatta yoptiraman. Agarda TikTokni tushunadigan insonlar bo'lsa, albatta iltimos qilardim shu profilga o'tib, uni yo'q qilishlaringizni qolaversa, umuman TikTokdan chiqarib yuborishdi. Lekin shuni aytib o'tay, azizlar, TikTokda, LikeIda, Instagramlarda Vine'lar ishlayapmiz, videolar ishlayapmiz. Rekka chiqishimiz uchun, butun dunyo ko'rishi, O'zbekiston ko'rishi uchun o'sha bachkanalikdan biroz yiroqlashishimiz. Qolaversa, o'zimizni, o'zligimizni anglashimiz kerak deb o'ylayman. Chunki hozirda bizni yoshlarimiz juda ham bachkanalikka e'tibor berishyapti. Bu videoga o'z fikrlaringizni qoldirishingizni, like bosib, ko'proq inson ko'rsin-u, bundan ozgina bo'lsa-da o'ziga fikr olishini istagan bo'lardim. O'sha blogerlarimizdan iltimos qilaman. Barcha blogerlarga o'sha iltimos qilardim. Ya'ni bu narsadan biroz yiroqlashishimizni yoki o'sha bir popularni bo'lishimiz uchun yoki hamma bizni tanishi uchun bachkanalik yoki illatimizga bo'lmaydigan bir videolarni olishni to'xtatishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Chunki bizni millatimizni, o'zbekligimizni oyoq osti qilishimiz yoki bizni musulmon dinimizni oyoq osti qilishimiz bu bizni bittagina rekka chiqishimiz yoki popularni bo'lishimiz uchun arzimaydi. Bu narsa bir popularni bo'ldingizmi, bu narsalarga arzimaydi. Sizni bu yerda, bu dunyoda siz rekka chiqing, popularni bo'ling, butun dunyo tanisin. Sizni insoniylik tarafingizdan Allohning oldida javob berishingiz, qolaversa o'sha bu yerdagi sizni obro' e'tiboringiz Allohning oldida bir pashshaning qanotichalik arzimasligini bir tushunishimiz, bilishimiz kerak sizlar. Barcha do'stlarimizga, o'zimizdan katta va kichik bo'lgan insonlarga shu mavzudagi videolarni olishlaringizni, bas qilishlaringizni iltimos qilaman va bittagina o'sha tanilish uchun o'zingizni har tarafga urishingiz, millatingizni tahqirlashingiz, madaniyatingizni, qolaversa diningizni tahqirlashingizgacha boradigan videolarni va profillarni ochmasligingizni iltimos qilaman. Albatta, O'zbekistonda ham biroz o'sha davlatimiz tomonidan yoki boshqa bir shu sohada bo'ladigan insonlar tomonidan internetlarimizni biroz o'sha tartibga keltirishimizni yoki blogerlarimizga tushunchalar berish kerakligini, o'sha kerak bo'lsa ichki ishlar xodimi deymizmi yoki vazirliklarmi, shu tartibda bir tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'ladigan tadbirlar uyushtirishini iltimos qilgan bo'lardim.
Bu videomni albatta like, komentariya bilan qo'llab-quvvatlang va o'z fikrlaringizni qoldirishingizni iltimos qilaman sizlar. Albatta bu videomni qilganimdan juda ham afsusdaman. Chunki bu video bir reka chiqishim yoki men popularni bo'lish uchun qilmadim. Faqatgina men shu narsani bugun ko'rdim-u, shu narsani chiqarmasam ko'nglim xotirjam bo'lmaganligi sababli sizlar shu videoni qilishga majbur bo'ldim. Sizlar bilan esa Kamina Farruxxon Eshboypul, siz chegaradan tashqarida kanalda mehmonsiz. Albatta kanalimizga obuna bo'lishni, videolarimizga like bosishni unutmang. Qo'ng'iroq tugmasi albatta sizni eng birinchilardan bo'lib ogohlantirishga yordam beradi sizlar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.